Haqiqiy uyqu sifatini qadrlaydiganlarga xayrli kun. Man sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lganim yana o'sha бежевый золотистый kantdagi 8 santimetrli toperimiz. Bir kishilik razmeriga zakaz qilganlar, bu yoqda ikki kishiligi ham tayyor bo'lgan. Mijozimizga chiqarib yuboryapmiz. Buni sifatli qilib tikilganini bitta baho berasizlar, yonlari бархатный, usti tegi ХБ жаккард materialda bo'ladi. Havo o'tkazadi, terlatmaydi, на ощупь ham zo'r. Zo'r sifatda qilib beramiz. Neoklassika remontga shunaqa tushib beradigandek, lekin bu matras ustiga qo'ysanglar, shunaqa komfort zo'rini beradi. Uyquni sifatini, dodasini mana shunaqa toperlar qilib beradi. Любой вес ko'taradi, og'irlik ko'tarish bo'yicha cheklov yo'q. To'rtta chetida rezinkasi bor. Mana matrasinglarga qistirib qo'ysanglar, qimirlamasdan turadi. Baquvvat rezinkalari. Aytganimdek, og'irlik ko'tarish bo'yicha cheklov yo'q. Любой вес da odam yotsa ham egilib, bukilib, presslanib ketmaydi. Качество siga garantiya beramiz. 10 yil, 12 yil xizmat qiladigan zo'r sifatdagi toperlar kerak bo'lsa, Inmatrasga bemalol murojaat qilaverasizlar. 24/7 javob beramiz. Доставка larimiz O'zbekiston bo'yicha bepul. Kimga shunaqa sifatli toperlar kerak bo'lsa, xohlasa mana bunaqa qavilgan, xohlasa mana bunaqa qavilgan ko'rinishda yetkazib beramiz. Доставка larimiz aytganimizdek bepul, tez va sifatli yetkazib beramiz. Haqiqiy uyqu sifatini bilmoqchi bo'lsanglar, past nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi.